Money, need a hearing aid. You talking about me, I don't see a shit. Switch on my side, I took any lane. Switch on my car. I'm on my crib in the brand new wagon. Now she hit the grocery shop, looking lavish. Like drink from the rain, the car. Girls get loose when they hear the song. Assalomu alaykum, aziz hurmatli Gallan obunachilari, aziz yurtdoshlar, aka ukalar. Xudo xohlasa, hammalaringni Ramazon oyi bilan tabriklayman. Omon bo'linglar. Yangiliklarimiz juda bisyor, juda ko'p. Mana shu oyda, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha arzonlashtirib klientlarimizga beryapmiz. Yangiliklarni hammasini bitta-bitta ko'rsatib o'tamiz. Ulardan eng birinchi chempion yangiligimiz, eslaringda bo'lsa, mana bunday baland bortli motorlarimiz kelgan. 1800 motor miya, 658 akkumulyator va amortizatorlari, moshinada ходовой lar juda yumshoq kelgan. Klientlarga manzur bo'lib rosa sotilgan motor. Mana klientlar, xudo xohlasa, tushuntiryapmiz, klientlarga ham yoqyapti, bitta-bitta договор qilyapmiz. Hammalaring, azizlar, kutib qolamiz. Mana shu sifatli mahsulotlar, mana bunday yangiliklar kerak bo'lsa, tezroq tashrif buyurasizlar va xarid qilinglar, ulgurib qolinglar. Soni cheklangan. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri, Dang'ara tumani. Bemalol telefon qilinglar pastki nomerlarga. Juda ham sifatli va kafolatli, 100% ishonchli motor. Ramalarni tek qismini tanishtirib o'tamiz, ko'rsatib o'tamiz. Aka, meni kim minib ko'rdi hozir? Qalay aka yurishi, aka? Zo'r aka. Mana akalar, o'sha aytganimizdek, 6 ta akkumulyator, 1800 motor miya va mana palovuzlari juda ham baquvvat, 10 talik palovuz qilingan. Bu motorni tushunganlar biladi, original hisoblanadi juda. Keyin mana motori 4 burchak, 1800 motorli, mana bunday montaj kabellari alohida alohida chiqqan bo'ladi. Reduktori esa eng zamonaviy, baquvvat katta reduktordan qo'yilgan. Ходовой lari mana bittasi yukka, bittasi esa yumshoqligini ta'minlash uchun amortizatorlar qo'yilgan. Ramalari juda ham baquvvat va Xitoy сборка bo'ladi. Bortlari ham o'ta mustahkam. Qo'y, po'y, dala-palaga zo'r. Qo'yni ham yuklab toshib, mollarni yuklab toshaverasizlar. Mana bortlari kerak bo'lmasa, olib olib tashaverasizlar bemalol. Qo'shib bergan narsasi oldilar bo'y, запаска bilan balon qilish domkrat va o'zining magnitofonni установка qilib qo'yilgan. Tayyor, mana bunday holatda bo'ladi mana. Lakilinkalar, oldilar bo'y, kolonkalar o'rnatib, balon malon, ключ-puch hamma yo'g'ini qo'shib beramiz. Bu tomonda ham o'zimizni o'sha akalar, klient akalarimiz kelgan. Bundan 2 oy oldin, yangi yildan, yangi yil 2025-yil oxirlarida xarid qilgan akalar, xudo xohlasa, yoqib qolib, yana kelib mana ko'ryapti. Договор lashamiz, xudo xohlasa, nasib bo'lsa, ikki klientimizga ham mana shu motor ma'qul va shundan xarid qilishadi. Juda baquvvat, sifatli va 100% kafolatli bo'lgan motor. Bundan tashqari 1 tonnali zontikli pol kabinali motorlarimiz va широкий balon motorlarimiz, har qanday siz so'ragan skuter, elektroskuter, mana uch xil motorlar bor. Hammasini bitta-bitta обзор ni qilib o'tamiz. Eng birinchi o'rinda sizlar uchun mana buni lozim ko'rdim va tavsiya berishim ham shu motorlar zo'r. Azizlar, nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. 3 xil, 4 xil rangda bor. Сразу доставка ni chiqaveramiz. Narxi 1200 dollar belgilab qo'yganmiz. Aloqaga chiqaverasiz. Sog' bo'lasizlar.